Can, vakti yetip geldi. Spektakl tayyor. 30 iyun, 18:00'da sizi kutamız. Tomosha qiling, maza qiling. 1 iyulda 18:00'da hammani taklif qilamiz. 2 iyul kuni ikki mahal 15:00 va 18:00'da siz aziz tomoshabinlarni kutamiz. Premyeraga kelinglar, maza qilinglar. 3 kun kulgu spektakl sizlar uchun. Aktörlerimiz hammasi siz uchun mehnat qilishdi. Siz uchun tayyorgarlik ko'rishdi. Sizga ma'qul manzil bo'ladigan umiddamiz. Marhamat tashrif buyuring, maza qilib kuling.